tabiatdagi zarrachalar biz o'tgan darsimizda moddalar tabiatda barcha demak jismlar moddalardan tashkil topgan ekanligini aytib o'tdik endi bugun mana shu moddalar nimalardan tashkil topgan ekanligiga ahamiyat beramiz tabiatdagi barcha moddalar demak kichik qismgacha bo'lib ketaverilsa bo'lishni oxiri demak uchta kichik zarracha bilan tugashligi mumkin bulardan bittasi kichik zarrachalar demak bu

atomni o'lchami ko'rsatilgan bir angestrem ya'ni bu bir angestrem o'n darajasi minus o'n metr yoki bo'lmasam bu nol butun bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz bir ya'ni nol butun nol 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 bir mana shu nol butun to'qqizta nol bir metr ya'ni judayam kichkina mana shu atomni o'lchami ekan ushbu zarracha juda ham kichkina va biz buni ko'zimiz bilan ko'ra olmaymiz demak atomlar oddiy va murakkab moddalarni tarkibiga kiruvchi eng kichik zarrachalardan bittasi demak tabiatda atomlar uchraydi endi molekulalar molekulalarga o'tamiz molekulalar atomlardan tashkil topgan bo'ladi va atomlardan ko'ra kattaroq bo'ladi molekulani ko'rsataman masalan mana bu molekula ushbu molekulani mana bu joylarga ahamiyat bersanglar agar mana bu atom bu ham atom bu ham atom bu yerda ham bitta atom bor va bu ham ok, atom atom bu yerda atomlar ranglar bilan ajratilgan mana bu o'rtadagi pushti rang bu boshqa atom va mana bu oq boshqa atomlar bir ikki uch to'rt besh oltita demak atom bor va yana ikkita pushti rang atom bor hammasi bo'lib sakkizta atomdan iborat bo'lgan molekula molekula demak atomlardan tashkil topgan bo'lganligi uchun atomdan ko'ra bir muncha kattaroq bo'ladi demak molekulalarni shunday ta'rif berishimiz mumkinki molekula bu moddaning xossasini o'zida namoyon qiluvchi eng kichkina zarracha demak moddaning xossasini o'zida namoyon qiluvchi o'zida namoyon qiluvchi eng kichik zarracha eng kichik zarracha molekulani xossasiga qarab biz moddani xossasini aytib bera olishimiz mumkin ya'ni molekula bu moddaning eng kichik tuzilishi deb qarashimiz mumkin lekin shunday moddalar borki ular molekulaga ega emas demak bunday moddalarni nomalekulyar bo'lgan molekulaga ega emas bo'lgan moddalarni biz kristal panjarasini demak bitta kristal panjarasini o'sha xossasini olamiz moddani xossasi deb hozir bunga chuqurlashib o'tirmaymiz demak molekulaga ta'rif berdim moddaning xossasini o'zini namoyon qiluvchi ki eng kichik zarracha uchinchi zarracha bu ion ion bu zaryadlangan zarradir ya'ni ushbu molekula va atom zaryadga ega emas ionlar esa zaryadlangan zarralar molekulalardan yoki atomlardan elektronni elektron degan zarracha bor o'sha zarrachani chiqarib olish va u zarrachani qo'shib mana shu atomni yoki molekulani energetik elektron barqarorligini elektr neytralligini buzish orqali hosil qilinadi kation va anionlar kationlar musbat zaryadli zarrachalar demak ion o'zi umuman zaryadli zarrachalar bu ion zaryadli zarrachalar ion molekula ham atom ham zaryadga ega emas kation bu k plyus ya'ni musbat zaryadli zarracha anion esa bu manfiy zaryadli zarracha Anion minus. Manfi zaryadli zarracha mana ko'rib turibmiz musbat zaryadli zarracha ya'ni a, anion bu manfi zaryadli zarracha atrofida mana manfi zaryadlari bor ya'ni bunga ta'sir qila olishi mumkin bo'lgan zarracha qarama qarshi bo'lgan musbat zaryadli zarracha ta'sir qila oladi kation esa bu musbat zaryadga ega bo'lgan zarracha ushbu zarrachani agar atroflarga e'tibor beradigan bo'lsak musbat zaryadlar bilan qoplab olingan mana shu zarrachaga demak kation deyiladi molekula va atom esa bunday zaryadga ega emas molekula va atomlar elektro neytral bo'ladi va zaryadsiz bo'ladi demak tabiatda uchraydigan eng kichik zarrachalar atom molekula va ionlar haqida gaplashdik atom bu mana shu molekulani ham ionni ham tarkibiga kiradigan eng kichik zarrachalardan bittasi buni ma'nosi bo'linmas degan ma'noni bildiradi bo'linmas degan ma'noni bildiradi molekula esa atomlardan tashkil topgan bo'ladi va moddaning xossasini o'zi namoyon qiladi endi bunda xossa bor molekulada xossa mavjud xossa bu moddaning xususiyatlari masalan aytaylik qaysi modda bilan reaksiyaga kirisha olishi boshqa moddalar bilan reaksiyaga kirisha olishi yoki bo'lmasam qaysi oddiy moddalardan hosil bo'lishi shu kabi yoki bo'lmasam qaynash temperaturasi suyuqlanish temperaturasi shu kabi xususiyatlarni demak molekulaga qarab aytishimiz mumkin va molekula bunga javob beradi bu xususiyatlarga javob beradi atomda esa bunday xususiyatlar yo'q atom qaysi molekulani tarkibiga kirsa shu molekulani demak xususiyatiga moslashadi ion esa bu molekuladan hosil bo'lgan bo'lishi mumkin yoki atomdan ham hosil bo'lgan bo'lishi mumkin zaryadlangan zarracha molekulani ham zaryadlash zaryadlantirishimiz mumkin atomni ham zaryadlantirishimiz mumkin shunga qarab ionlar demak murakkab va oddiy ionlarga bo'linadi molekuladan hosil bo'lgan bo'lsa murakkab ion bo'ladi atomdan hosil bo'lgan bo'lsa demak oddiy ionlar bo'ladi bugungi darsimiz mana shu zarrachalar haqida edi keyingi darslarimizni demak va mana shu darsimizda beriladigan topshiriqlar bor buni siz videoni tagidagi demak izohlar seksiyasi topishingiz mumkin oldingi darslarga agar yaxshi tushuna olmay qolgan bo'lsangiz oldingi darslarni ham o'tib qaytib tomosha qilib olishingiz mumkin ushbu darsni tushunish uchun oldingi darslar ahamiyatga ega bo'ladi